Mana. Nimalarni qarang mana. Baqlajon. Serhosil. Xoyir. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bolgarskiy mana. O, bolgarskiy ham zo'r bitta. Bu ham yangi yilga pishadi mana. Yangi yil. Yomon boshqa xil ish qilyapman dedi. Bolgarni bir marta eysasiz. 3 yil hosil olasiz. Ha, 3 yil hosil olasiz. 3 yil hosil olasizmi? Bir yil ekasiz, 3 yil hosil beradi. Buni tajriba qilib ko'rdim 1 yil. Bitta pralyotni. 3 yil hosil oladi. Senam hammasini qilganman, har kun ko'chat qurib yuraman. 20 kun bolgar bor. Bor, 20 kun bor, 3 yilgacha. 3 yildan keyin hosili pasayadi, qaytib yana ko'chat ekan. Nimalarni qaysi kompaniyada ishlaydi? Ifodani ishlaysizmi, kimdan ishlaysiz? Ana shu. Nima bo'yicha? Agronom bu. Yo, shu ifoda bilan nima qilib qo'yamizda biz O'zbekistonimizda ifoda kompaniyasi kerak bo'lsa. O'zi agronomlari yana ular ham yordam beradi sizga kelib. Kelsin. Biza tayyor doim savmesini ishlashga. Ha, shunday ishlaydi. O'zi hamma mahsuloti bor. 100 xil o'sha agrotexnika mahsulotlari bor, o'sha daraxtlarda nima kelsa. Men qiziqaman tajriba qilishga, sortlarni ekib ko'rishga. Qani qaysi sort bizaga zo'r efekt beradi? Qaysi dori sinab ko'raman, qaysi dori bizaga kuchaytiradi, qaysi ildizni kuchaytiradi, qaysi dori o'zini ko'taradi. Men ularga sut beraman, sut. Ha, oziqa. Barkiga. Barkidan oziqlantiradi. Kapinni bilan sut uzataman. Haftaga 2-5 litr. Menda o'sha bir qalampirchi xonadon do'stimiz bor, ukamiz aytdi, ashraga dedi. 5 litr suvga 5 litr o'sha yog' olingan sutni sepaman dedi, kasal yoshi tushmaydi dedi. Umuman kasal tushmaydi. Mana sizdan eshitdim endi mana. Zardob beraman, zardob bilan yuvaman. Chakkaqlay xonadan zardobni molga beradi, to'kib tashlaydi, man to'kmadayman, ketiraman beradi. Suv qo'shib sepasiz. Ustidan sepaman, pashapasini o'ldiradi yo'q. Qancha zardob kerak bo'lsa olar ekansiz. Mana. Nima? Shu narsada bu. Bolgarskiy 3 yil turar ekan mana. Faqatda qalampir ko'p yillik bo'lar edi. Mana 3 yilga. Daromad. Xoyir. Foyil. Ana vera. Havoni almashtirish uchun. Ana, havo almashaversa hozir 14mi? Ha. 2 soatdan keyin 12 bo'ladi u. Pasayadi deydi. Pasayadi. Havo yangi toza havoni sovutib 40 zarda ichkariga. Ana havo almashtirilar ekan mana. Qarang, ventilyator. Ventilyator nima bu? Gofr deydi. Ichidan suv o'tadi. O'shanda havoni gofrni o'rtasidan suri toza havoni salqin qilib kirgizadi ichga. Ha, nam nimani bug'da olib qoladi, namlaydi. Tumanda. Suvni o'sha havoni namini ko'tarib kirgizadi. Ko'tarib. Vilajni havo kirgizadi. Ha, salqin havo kiradi. Yomg'ir yog'ganda keyin bunday qilib nimani iqlimni tayyorlaydi shu. Mikroklimat qilib berar ekanda? Ha, mikroklimat qilib. Ana defol. Buni o'zimiz saqlaganmiz. Buni o'zingiz o'ylab topgansiz. Bu o'zi nima? Bularimizni o'zimiz o'ylab, o'zimiz saqlab. O'zingiz o'ylab topgansiz bu texnikalarni. Bular bor Koreya tomonlagan, lekin u mablag'i katta, unaqa pul kisaga yo'q. Undan olib kelgani. Ha, bizlar 1 gektarni 10 so't qilib, undan olay 10 so't qilib puliga 3 gektar qilamiz o'sha pulga. O'shani puliga. O'shani puliga. 3 puliga. 3 gektar o'shani. Ha, ana, rahmat. Nima pulni qo'pana oladi bizni? Mana endi bizda o'zbekski. Mushor bo'lik. Atrof kitkirasin cho'l, qip-qizil cho'l mana. Ha, bu yerda bo'lsa bog' bo'lsa mana, o'sha yerlar, cho'llarni o'zlashtirgan mana, qo'mlik. Ha, mana. Turmasan. Xo'yir. Cho'l qabo o'joyi. Mana. Mehnat mana. Hurmatli yurtdoshlar, shu yurt kezib yurganda ishlar bilan shunaqa odamlardan nimadir olaman. Kuch quvvat olaman mana 80ga kirdim bo'ldi degan narsa yo'q. Yosh insonda ishlab yuribdi, shuning uchun bu bunday insonlar bizga o'rnak. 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 Juda ketdi endi.
Mana balanglar sho'r tuproq, unichi toza tuproq. Sababi 1 metr tuproqni almashtirgan. Bu yerdan bu ariq qozib ketgansiz, demoqmi? U yerni sho'ri shunga kelib qishgan. Sho'rda. U yerni sug'ordim, suvni fash tortib. Bu mana aylantirib zakashga ketgan. Ha, zakob suv oqib ketadi. Ha, zakob aylanadi-yu, zakash yo'q, zakashga o'zi oqib borib tushadi. Ha, shunga qadildi deng. Ha, shunga qo'ydim. Sho'r suv yuyiladi. Sho'r suvdan almashtirdi. Yo'qqa suv bermang. Yerin taydan bera keladi. Bu ayranni borib zakashga tushadi. Siz endi bunga zakan, zakan qilingan. O'zim atrofni zakashlaganman. Bernashtirib buni o'tirmasangiz bo'ladi. Yo'q, ichkaridan shilani qo'yilgan har bir qatorga bitta. Aha. Qariqchaga keladi. Bernashtirilgan ichkar. Mana. Bu ariq suv. Mana ishlagani odam bo'lsa olaveramiz. Ishlatamiz. 200 ming, 250 mingga ish kuni. Kim o'rgangani kelsa ham o'rgatib o'raman deyapti mana. Kim teplitsachilar. Yo'q, yo'q.